Assalomu alaykum. Ushbu videorolikni kengroq tarqalishi uchun va mutasaddi tashkilotlarga yetib borishligi uchun bir donagina like tugmasini bosib qo'ying. Ijtimoiy tarmoqlarda san'atkorman deb, aktrisa va aktyorman deb o'zidan ketib qolayotgan insonlarga guvoh bo'lyapmiz. Ularni kim deb atash mumkin? Ulardan yoshlarimiz qanday ibrat oladi? Axir, ularni qilayotgan ishlari fahshdan boshqa narsa emas-ku. Yoshlarimizga ibrat bo'lishi mana shulardan o'rganish kerakmi? Nima uchun hech kim bunga e'tibor qilmaydi? Deya yozadi ushbu videorolikni jo'natayotgan obunachimiz. Aziz vatandoshlar, ushbu videorolikni oxirigacha ko'rib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring.